Er xotin arazlashadi. Enasinikiga ketib qolgan. Er borib olib kelgani kibri yo'l qo'ymaydi. Xotin bolalar bilan eshikka borib olgan, tinmay bu tomonga yaxshi emas gaplarni boshidan quyadi. Ikkala tomonda ham qarindoshlaridan esli shaytoniy maslahatlar chiqib turadi. 10 kun, 20 kun o'tganda er ham, xotin ham burniga suv kirdi. Lekin biri kelgani, biri borgani kibr yo'l qo'ymaydi. O'rtada jarlik nima bo'ladi? Shunda bitta odam o'rtaga tushadi. Keladi, kuyovga nasihat qiladi. Ko'ndirgan bo'ladi. O'zi zo'rg'a turibdi, qaytarib aytyapmiz. Kelin tomonga boradi. Ularni ham ko'ndiradi, nasihat qiladi, Allohni eslatadi. Shu o'rtada bolalar sarson bo'lyapti. Kelinni o'zi olib kelib, mashinasiga solib, olib kelib bochqasini tushirib qo'ydi. Ana xursandchilik. Ana xursandchilik. Kim xursand? Bolalar xursand. Bir marta qilganmanmi shunaqa ishni deydi. Yo'q, biz ajratib olishlikka maslahat beramiz. Yig'ishtir anaqani deymiz. Yig'ishtir, boshidan yo'q qilgani yaxshi deydi.